12-iyulda o'tkaziladigan UFC janglarini qachon va qaysi sayt va telekanallardan tomosha qilamiz? UFC promotioni sport olamida eng shovshuvli qarorlar chiqarishda davom etmoqda. Tarixda birinchi bor UFC turniri maxsus ajratilgan orolda o'tkaziladi. UFC 251 turniri barchaning e'tibor markazida. Unda 3 ta chempionlik jangi o'tkaziladi. Tomoshabinlarning katta qiziqishi va murojaatini inobatga olgan holda UzReport TV UFC 251 musobaqasini O'zbekistonda translyatsiya qilish huquqini xarid qildi. Mazkur musobaqa translyatsiyasi UFC TV va Metro Telecom bilan birgalikda amalga oshiriladi. Turnir 12-iyul kuni Birlashgan Arab Amirliklarining Abu Dabi shahridagi Yas orolida maxsus jihozlangan arenada o'tkaziladi. Yakshanba tongida UzReport TV UFC 251 turniridan jonli translyatsiyani amalga oshiradi. Markaziy jangda yarim o'rta vazn mutlaq chempioni Kamaru Usman hamda ushbu vazn toifasining eng yorqin yulduzi Jorge Masvidal o'zaro to'qnash kelishadi. Shuningdek, dasturdan yana ikkita chempionlik jangi o'rin olgan Max Holloway hamda Alex Volkanovski revansh bahsida yarim yengil toifa kamari egasini aniqlashadi. Eng yengil toifaning vakant qolgan kamari uchun esa UFC afsonasi Jose Aldo rossiyalik yosh, iste'dodli da'vogar Pyotr Yan bilan kurashadi. Kartdan yana ko'plab qiziqarli janglar o'rin olgan. UFC 251 sport olamida yil voqealaridan biri bo'lishi shubhasiz. Super janglarni biz bilan birgalikda tomosha qilishingizni taklif etamiz. Rossiya va boshqa davlatlardan UFC 251 super turnirini tomosha qilmoqchi bo'lganlarga Vodiy MMA Telegram kanalimizda turnirni onlayn tomosha qilishlaringiz mumkin. UFC 251 turnirini 12-iyul kuni Toshkent vaqti bilan erta tong 3:00 da, Moskva vaqti bilan esa tungi 1:00 boshlab tomosha qilamiz. Ushbu janglardan qo'shimcha daromad ishlab olishni istaganlarga kommentariyada omad silkasini yozib qoldirdim. Sport o'yinlaridan pul ishlab topishni xohlaganlarni Vodiy MMA Telegram kanalimizga taklif etaman. Sizlar bilan UFC va MMA yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV Sport kanali bo'ldi. Telegram kanalimizda ko'rishguncha.